Assalomu alaykum, aziz tundoshim, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan aynan vitaminlar va uni inson salomatligiga qanchalar foydali ekanligi va homilador bo'lish uchun vitaminlar qanchalik zarurligi va qaysi vitaminlarni ko'proq iste'mol qilgan ma'qulligi haqida gaplashamiz. Umuman olganda inson hayoti uchun vitaminlar judayam zarur hisoblanadi. Aynan mana shu vitaminlar inson salomatligida juda katta rol o'ynaydi. Aynan vitaminlarni qaysi biridir yetishmasligi bu inson organizmida har xil xastaliklarni keltirib chiqaradi. Hammamizga ma'lumki, vitaminlar A, B guruhiga, C, D, E, P va K guruhlariga bo'linadi. Bu har bir guruhdagi vitaminlarni inson salomatligiga, inson organizmiga o'zini o'rni bor. Lekin bir narsani unutmaslik kerakki, aynan vitaminlar ichida albatta shifokor nazoratida va shifokor tavsiyasi bilangina vitamin qabul qilishingiz kerak bo'ladi. Avvalo shifokor sizda qanday vitamin yetishmasligini aniqlaydi va shu bilan birgalikda sizdagi holatni ham yaxshilab ko'zdan kechiradi. Bilasizmi, shu bilan birgalikda aynan homiladorlikni rejalashtirishda har xil multivitaminlarni qabul qilaverish ham maqsadga muvofiq emas. Lekin agar mana shu vitaminlarni to'g'ri tanlab qabul qilgan taqdiringizda albatta tez homilador bo'lishingiz mumkin va aynan homiladorlik jarayoni ham sizda oson kechadi. Endi aynan erkaklar uchun qanday vitaminlar foydali? Eng birinchi o'rinda aynan homiladorlikka tayyorgarlikda vitamin B9, ya'ni folva kislotasi. Vitamin B9 aynan spermatogenezga ijobiy ta'sir o'tkazadi. Keyingi vitamin E ham erkak salomatligi, ya'ni spermatozoidlarni sifatini oshirish bilan bir qatorda aynan hujayralar tirikligini oshiradi. Aynan mana shu E vitamini sperma hujayralarini yanada mustahkamlaydi. Keyingi C vitamini, ya'ni askorbin kislotasi. Inson organizmida, ya'ni erkak organizmida gormonlar darajasini normallashtiradi. Aynan shu vitamin erkak jinsiy gormoni, ya'ni testosteron sintezida ishtirok etadi. Keyingi vitamin D. Aynan bu vitamin ham testosteron konsentratsiyasini tartibga soladi. Aynan bu vitamin yetishmaganda erkak spermatozoidlari juda ham kam harakatda bo'ladi. Aynan mana shu kam harakatlik natijasida homila vujudga kelmaydi. Ya'ni mana shu spermatozoid tuxum hujayrasiga kirib bormaydi. Bundan tashqari aynan erkaklar salomatligi uchun sink va selenium ham juda ham muhim ahamiyatga ega. Bu moddalar ham aynan erkak jinsiy gormonlarda ishtirok etadi. Bu aynan spermatozoidlar miqdorini oshiradi. Bu moddalar ko'proq 35 yoshdan oshgan erkaklarga tavsiya qilinadi. Aynan vitamin komplekslarini iste'mol qilishda uning tarkibida aynan mana shu moddalar bor bo'lgan taqdirda bu spermogramma ko'rsatkichini yaxshilashda yordam beradi. Erkaklar uchun aynan homilani rejalashtirishda birinchi vitamin B9. Vitamin B9 bir kunda 400 mg. Keyingi vitamin C bir kunda 60-80 mg. Va vitamin E 300-400 mg. Va vitamin D ham xuddi shunday 400 mg. Aynan kompleksli tabletkalarni qabul qilishda ham mana shu vitaminlar borligiga ahamiyat berib, keyin qabul qilishingiz kerak. Buni yodimizda tutishimiz kerakki, aynan vitaminlar erkakdan ko'ra ko'proq ayollar uchun juda ham zarur hisoblanadi, aynan homiladorlikka tayyorlanish davrida. Ya'ni ayol aynan homiladorlik davri uchun ham o'ziga vitaminlar zaxirasini paydo qilish kerak. Aynan mana shu tanaga yig'ilgan vitaminlar homila o'sishi, rivojlanishi uchun ham juda ham foydali hisoblanadi. Endi vitaminlardan vitamin B9.
aynan ayoldagi anemiya rivojlanishini oldini oladi va bundan tashqari ayolda folikulalar yaxshi o'sishi va yaxshi rivojlanishi va vaqtida yorilishi uchun juda ham katta rol o'ynaydi. Agar mana shu vitamin B9 yetishmagan hollarda, ya'ni foliy kislotasi yetishmaganda bola yaxshi rivojlanmaydi. Bundan tashqari asab tizimida nuqsonlar bo'ladi, umurtqa tizimida nuqsonlar bo'ladi va bundan tashqari yana bir nechta nuqsonlar bilan ham tug'ilishi mumkin. Keyingi vitamin E. Bu vitamin aynan hujayra devorlarini mustahkamlashda yordam beradi. Bundan tashqari aynan bachadon devorlari uchun ham juda ham muhim. Yana bundan tashqari aynan homila suyaklari yaxshi o'sishida, yaxshi rivojlanishida yordam beradi. Keyingi vitamin bu K vitamini. Bu aynan tug'ruq jarayoni uchun juda ham foydali va keyingi tug'ruq ham muvaffaqiyatli o'tishi uchun juda ham muhim hisoblanadi. Keyingi ayoldagi aynan tuxum sifatini oshirishda albatta A vitamini va C vitamini juda ham zarur hisoblanadi. Lekin shu o'rinda bir narsani aytib o'tishim kerakki, aynan A vitaminida juda ham ehtiyot bo'lishingiz kerak bo'ladi. Aynan sizni tekshiruvdan o'tkazib, nondan keyin shifokoringiz maslahat bersagina A vitamini qabul qilishingiz kerak bo'ladi. Keyingi yana ayol salomatligi uchun juda ham foydali bo'lgan vitamin bu vitamin B6 va B12. Bular juda ham muhim hisoblanadi. Nafaqat homilador bo'lish uchun, balki homiladorlik davrida ham aynan shu vitaminlar juda ham zarur hisoblanadi. Bular nafaqat tuxum hujayra uchun, balki homilani yaxshi o'sishi va yaxshi rivojlanishida ham juda ham katta muhim rol o'ynaydi. Tink moddasini esa ayollarga qabul qilish har doim ham tavsiya etilmaydi. Lekin magniy ayolga doimo tavsiya qilinadi. Nafaqat homiladorlik davrigacha, balki homila uchun ham bu juda ham foydali, ya'ni homila o'sh rivojlanishda yordam beradi va homila aynan tushishini ham oldini oladi. Bu ko'p vitaminlarni qabul qilishda ayollarda va erkaklarda juda ham ko'p savollar qiynaydi, ya'ni birdaniga hammasini olish mumkinmi yoki sekin-sekin navbata bilanmi deb. Lekin bu vitaminlarni tanlashda yana shifokoringiz sizga qaysi vitamin kerakligini tavsiya qilganidan keyin aynan ehtiyojingizga qarab bu vitaminlar sizga tavsiya qilinadi. Endi aynan homiladorlikni rejalashtirishda kunlik vitaminlar qanday iste'mol qilinadi? Eng birinchi o'rinda vitamin B9, ya'ni foliy kislotasi kuniga 400 mg-gacha. E vitamini kuniga 3 mg-gacha, D vitamini kuniga 4 mg-gacha, K vitamini kuniga 1 mg-gacha. Keyingi A vitamini kuniga 30 mg-gacha va C vitamini kuniga 60 mg-gacha iste'mol qilishingiz mumkin va sizga qaysi doza kerakligini albatta shifokoringiz tavsiya qiladi. Lekin ayol va erkak har doim mana shunday vitaminlarga boy mahsulotlar iste'mol qilish ham maqsadga muvofiq hisoblanadi. Buguncha faqat homila uchun kerak bo'ladigan vitaminlar haqida qisqacha ma'lumot berib o'tdim. Umuman inson hayoti uchun qaysi vitaminlar qanday rol o'ynashi haqida esa kelasi videolarimda albatta to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilaman. Bizni kuzatishda davom eting. Doimo sog' va salomat bo'ling.